Agar sizga yopiq hududda townhouse atigi kvadrat metri 430 dollardan sotib olish imkoniyati bor desam, gapimga ishonasizlarmi? Unda video lavhamizni albatta oxirigacha ko'ring, biz bilan bo'ling va orada layk bosishni ham unutmang. Qani, ketdik. Bu townhouse'imiz bir sotix yerda qurilgan, ikki qavatdan iborat va alohida o'zini podvaliga ham ega. Biz hozir kirish qismidan, ko'rib turibsiz, hovlimiz keng va shinam. O'ng qo'limizda umumiy foydalanish uchun hojatxona, to'g'rimizda zal, mehmonlar kutib oladigan joy, bu yoq esa спальный xona va o'zini albatta oshxonasiga ham ega. Mana, ko'rishingiz mumkin. Poli утепленный, ya'ni теплый pol qilingan, панорамный oynalar mahallaga qaraydi. Sizga ikkinchi etaji обзор ni ham ko'rsatib o'tamiz va oxirida umumiy ma'noni ham, ya'ni umumiy ma'lumotni ham berib o'tamiz. Qani, ketdik tepaga. Biz ikkinchi qavatdamiz. Umumiy foydalanish albatta hojatxona, душевая кабинка, to'g'rida спальня, chap tomonda oynasi, ya'ni yorug'lik kiradi. Bu yerda ham ko'rib turganingizdek yosh bolalar uchun alohida yotoqxona tayyorlangan. Ana endi sizni master roomga taklif qilamiz. Ko'rib turganingizdek o'zini balkoni bor. Спальня miz katta, alohida санузел, душевая кабинка o'zi uchun alohida qilingan va oynalari панорамный. Ana endi hozir pastda sizlar uchun alohida hamma ma'lumotni berib o'tamiz. Qani, ketdik. Ana endi asosiy ma'lumotga o'tadigan bo'lsak, eslatib o'tamiz. Lokatsiya Do'rmonda joylashgan. Bu hovli, mana bu ko'rib turgan 1,5 sotixda umuman qolmagan, faqat mana shu qurilgan chiroyli housedan uchtagina qolgan. Yonida парковочный joyi ham bor, bemalol mashinangizni qo'ysangiz bo'ladi. Hudud yopiq, ya'ni охраняемая территория. Bir sotixda qurilgan, pastda va tepada umumiy oltita xonasi bor, alohida podvali va uchta санузел i bor. So'ralayotgan narx atigi 90 000 so'ralyapti, uchtagina qolgan, qaytaramiz. 90 000ni kalkulyatorga bo'lib ko'ring, 210 kvadratga narxi o'zizga ma'lum bo'ladi. Yana eng qiziq, savdolasangiz ham bo'ladi. Pastdagi raqamlarga telefon qiling va shu yerda tezroq egasiga aylaning. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.